اقرأ باسم ربك الذي خلق. Biz endi yoshligimiz ketdi, endi biz birovga dardimizni ayta olmaymiz. Endi bular o'sha yoshlik paytida xotirjam yashagan, uni g'ami bo'lmagan, boshqasi bo'lmaganda xotirjam yashagan yoshlarimiz haqiqatda hozir. Dadasi bor dardini borib aytsa, hammasini hal qilib beradigan boshqa. Endi katta bo'lgandan keyin hammamiz hali aytib o'tganimizdek kuch-quvvatimiz, boshqamiz ketadi. Endi biz xotirjamlik yo'qda endi bizda. Lekin yoshi katta odamlar, yoshi bir joyga odamlar ham keyinchalik xotirjam yashasa bo'ladimi desa bo'lar ekan. Xuddi haligi yosh bola o'zini otasiga, dadasiga dardini aytgandek, siz bilan biz ham kimga dardimizni aytamiz? Robbimizga dardimizni aytishligimiz kerak ekan. Agar yaratgan egamizga hozir yoshimiz katta bo'lib qoldi, yoshligimizda dada u olib bering, bu olib bering deganidek, Robbimizga nima kamimiz bo'lsa arzdod qiladigan bo'lsa, bu dunyoda ham Alloh taolo xotirjam qilar ekan bizni. Shuning uchun azizlar, mana shu narsalarda xotirjam bo'lishligimiz kerak bo'lar ekan. Biz agar tavakkal qilishligimiz kerak Alloh taologa. Sufi oliyor bobomizning chiroyli gaplari bor ekanki, Allohga tavakkal qilgan el na talqonni, na qalqonni g'amini yerdir ekan. Allohga tavakkal qilib ko'raylik. Qalqonni ham, talqonni ham g'amini endi Alloh taolo o'zi beraveradi. Uni g'ami tushmaydi bizga. Tavakkalda